Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qo'y ishqibozlari, qo'chqor ishqibozlari. Xudo xohlasa, sizlarga bugungi partiyamizda 90 bosh qo'zi qo'chqorlarimiz kelgan, do'stlar. 70 bosh qo'chqor, 20 bosh sog'lig'idan olib kelib berdik, xudo xohlasa. Shularni обзор larni qilib, narxlarni arzon narxlarda qilib beramiz. Xudo xohlasa, kanalimizga layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Do'stlarga tarqatib qo'yinglar. Qo'zi qo'chqor oqtarib yurgan do'stlarga tarqatib qo'yinglar, do'stlar. Qo'zilarimiz tojikni qo'zilari, do'stlar. 5 oylik плюс минус degan qo'zi qo'chqorlar, do'stlar. Bu qo'chqorlar qaranglar, do'stlar. Edilbaylaridan ham bor, kashtanlaridan ham bor, do'stlar. Gulbodomlaridan ham bitta kelib qolibdi mana, do'stlar. Xudo xohlasa, bu qo'chqorlarning narxlarini, do'stlar, оптом iga olgan akalarimizga 4 million so'mdan qilib beramiz, do'stlar. Xudo xohlasa, xayriga kami ham bor, do'stlar. Polvonlaridan kelib qoldi mana. Xo'p. E'tiborlari ham yaxshi, xudo xohlasa. Yeb ichishlari ham zo'r ekan mana. Sinalgan qo'chqorlar mana. Kashtanlaridan mana, do'stlar, bu qaranglar, sinjullaridan. Dog'nalabgan, xudo xohlasa, arzon narxlarda kelishamiz. Mana shu ekranda nomerlar bog'lanaverasizlar. Hozir sizlarga soliq variantlarini ko'rsataman sizlarga, do'stlar mana. Bizdan uzoqlashmay turinglar. Tikka dumbalaridan keldi mana, do'stlar. Obunachilar, mana bu partiyamiz soliq, do'stlar mana. Soliqni zo'ridan, элитный variantdan boqaman degan akalarimiz soliqlarni ham zo'rlaridan olib kelib berdik, xudo xohlasa. Soni ham ko'p bor, soni ham 20 bosh, do'stlar. Xudo xohlasa, telefon qilsalar ham bularni ham arzon narxlarda qilib beramiz. Bular, do'stlar, оптом iga olgan akalarimizga 3 million 900 ming so'mdan xayriga o't beramiz, xudo xohlasa. Shunda deydi, do'stlar. Hammasini dumbasi tikka go'zal variantlarda, qo'ying bormasa bor deydigan variantlarda. Xudo xohlasa, boqib boqib vaqtlaring yachmaydigan variantlardan keldi, do'stlar mana. Mana shu kanalimizga obuna bo'lib, mana shu ekranimizda nomerlar bog'lanaverasizlar. Manzillarimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Tekstil yonida turibdi mana. Mana manzillarimiz Baq. Quva Zarkendan kelish, Farq tomon Devo tomondan kelish, do'stlar. Bemalol bog'lanaverasizlar. 90 bosh partiya qo'chqorlarimiz keldi. 70 bosh qo'chqorlaridan 20 bosh sog'lig'imiz keldi mana, do'stlar.